yigirma to'rtinchi savolga qaraymiz elektron konfiguratsiyasi 3 uchda o'n to'rts bir bo'lgan element qaysi guruh va davrda joylashgan biz buni oldingi 22, 23 yigirma ka kabi yozib olib hisoblab keyin davriy sistemadan qarasak ham bo'ladi lekin qaysi guruh va davrda joylashganligini bilish uchun bizga elektronlar soni kerak emas oxirgisi -es, to'rts bir bo'lib turibdi demak bundan to'rtinchi davrligini bilib olamiz ya'ni bosh kvant soni 4 bo'lganligi uchun to'rtinchi davrda joylashgan tashqi pog'onasida bitta elektron borligi uchun demak 1 guruh 4 davr 1 guruhda joylashgan s element oilasiga kiradi ya'ni s elementlar 1 va 2 guruhda joylashgan faqat ana endi yana savol tug'ilib qolishi mumkin 1-qatorimi, ya'ni 4 davrda 1 qatorimi 2-qatorimi? shu savol tug'ilib qolishi mumkin ya'ni 4-davrda o'zida bilamiz 4 va 5 qatorlar joylashgan agar agar 4 qator bo'lganda edi ya'ni o'sha davrni boshlanishi bo'lganda anoqrog'i to'rta s bir bor to'rtinchi qatorda ham beshinchi qatorda ham to'rta s bir bor faqat ya'ni mana shu davrning ikkinchi qatori ya'ni mana bu birinchi birinchi qator bo'lsa bu ikkinchi qator bo'lsa mana shu ikkinchi qatorida d elektron ham bo'ladi birinchi qatorida o'sha man a bu to'rt bo'ladigan bo'lsa bitta oldingisida dsa bo'lmaydi ya'ni to'rtinchi davrda birinchi qatorda dsa bo'lmaydi ikkinchi qatorda ya'ni mana bu to'rtinchi davrni o'ziga nisbatan aytyapman to'rtinchi qator lekin to'rtinchi davrning birinchi qatorida uchida bo'lmaydi ikkinchi qatorida dsa bo'ladi mana shunday qilib farqlasak bo'ladi ya'ni qolgan davrlarda ham xuddi shu ketma ketlikda bo'ladi demak to'rtinchi davr beshinchi qatori birinchi guruhda joylashgan